G'azo bolalari holdan toygan. Bu shifoxonalarda muammolar tiqilib yotibdi. G'azodagi tibbiyot tizimi shundoq ham abgor ahvolda, ammo tibbiy zaxira yetishmasligidan butunlay vayron bo'lishi mumkin. Endi yana bir dard paydo bo'ldi. Koronavirus. Odamlar bunga ham tayyor bo'lishlari kerak. Yaqin Sharq bo'ylab virusga chalinganlar soni ortmoqda. Shifokorlar ogohlantirish bilan chiqishdi. We have in Gaza barely G'azo bo'ylab bor yo'g'i 50 yoki 60 ta ventilyator, sun'iy nafas oldirish uskunasi bor. Jiddiy bemorlarga ventilyatorlar kerak. Yuzlab odam kasal bo'lsa-yu, faqat 50 yo 60 ta ventilyator bo'lsa, tasavvur qilishingiz mumkin vaziyatni. To deal with these 100 cases. G'azo shahrida kimyoviy tozalagich bilan qurollangan maxsus guruhlar ish boshlagan. Bu juda mushkul vazifa. Qo'llaringizni yuving va ko'plab odamlar yig'ilgan joyga bormang degan chaqiriqlar yangraydi. Ammo bu aytishgagina oson. Toza suv bilan ta'minot tizimi ishdan chiqqan. Odamlar bu yerda zich yashashadi. Lena uyda 4 bolasi bilan qolgan. Maktablar yopib qo'yilgan. Men bolalarimga boshqa odamlar va do'stlari bilan avvalgidek aloqada bo'lmasliklarini aytaman. Qo'l berib ko'rishmanglar deyman. Har bir sinfda 40-50 o'quvchi bor. Sinfxonalar va bolalar to'planadigan joylar o'ta tor. Misr bilan chegaradagi mana bu odamlar taqiqdan avval o'tib olishmoqda. G'azoga kirib chiqish shundoq ham keskin chegaralangan. Endi o'tish nuqtalari yopilayotir. Faqat insonparvarlik yuzasidan mushkuli borlar uchungina ochiq. Yaqin atrofda esa tayyorgarlik ketmoqda. Yuk ulovlarining konteynerlari ixotalash uchun hozirlanayotir. Hamma yaxshilikdan umidvor, ammo G'azoda yomon kunga tayyorgarlik boshqa har joydagidan ham ko'ra og'irroq. G'azoning to'lib toshgan qochqinlar jamlog'ida virus keng tarqashidan xavotirlar bor. Tibbiyot tizimi ayanchli ahvolda. Bir tomonda Isroil va Hamas ziddiyati va G'azo bo'lgasining qurol-yaroq kirmasligi uchun qamalga olingani vaziyatni tobora taranglashtirmoqda.